Assalomu alaykum, YouTube kuzatuvchilar, yaxshimisizlar? Rossiyada yurganlar uchun xush xabar, dollar kursi tushishni boshladi. 26 sentyabr Amursk vaqti bilan payshanba kuniga o'tdik. Tungi soat 2 lar atrofida markaziy bank ko'rsatkichi 1000 dollarimiz 92503 rublni ko'rsatyapti. Rossiyadan turib O'zbekistonga dollar yuborish narxlarida ham tushishlar boshlangan. Buni Zolotoy korona orqali ko'rib o'tamiz. Zolotoy koronada ko'radigan bo'lsak, 1000 dollarimiz 95767 rublni ko'rsatyapti. Kichkina raqamlarda tushish kuzatildi. 100 dollarni hisoblab ko'radigan bo'lsak, 9500 rubl atrofida Rossiyadan turib jo'nata olasiz. O'tgan haftadagi ko'rsatkichni ko'radigan bo'lsak, Zolotoy koronada 1000 dollarimiz 96447 rubldan jo'natganmiz. Bu ko'rsatkich 97-98 ga ham chiqqan paytlar kuzatildi. Hozirda esa yana tushish boshlangan. O'tgan videolarda aytib o'tganman, dollar kursi Rossiyada arzonlashi kerak deb. Dushanbadan tushishi kuzatilgan edi, lekin mana ko'rib turibsiz, hozir chorshanba kunidan boshlangan tushishlar. Grafikda ham ko'radigan bo'lsak, mana Markaziy bank 93-94 gacha ko'tarilgan narx. Keyin esa yana tushish bo'ldi. 92-91 gacha tushishlar kuzatildi. Dollar va rubl kursida yana o'zgarishlar kuzatiladimi deganlar uchun ko'rib o'tamiz. Ekspertlarning aytishi bo'yicha, amerikalik ekspertlarning aytishi bo'yicha oltinning narxi keskin ravishda o'sib ketyapti deyishmoqda. Mana grafik bo'yicha ham ko'rishimiz mumkin. Oltinning narxi oshib ketyapti. Bu ta'siri bormi deganlar uchun ta'sir bo'lish ehtimoli bor. Dollar va rublga nisbatan ham, O'zbekiston so'mida ham kuzatilish ehtimoli bor. Hozircha yangiligimiz shulardan iborat. Videoga like bosing, hammaga rahmat.